Assalomu alaykum, efirda tahlilnoma dasturi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 24-iyul kuni qator xorijiy mamlakatlarning davlat rahbarlari va nufuzli siyosatchilari bilan telefon orqali muloqot qildi. Xorijiy hamkorlar davlatimiz rahbarini tavallud kuni bilan samimiy muborakbod etib, prezidentimizga mustahkam sog'lik, baxt, saodat hamda aholi turmush darajasini tubdan oshirish, demokratik jamiyat institutlarini mustahkamlash, mamlakat iqtisodiyotini modernizatsiya qilish va xalqaro mavqeini mustahkamlashga qaratilgan keng ko'lamli islohot va yangilanishlar strategiyasini amalga oshirishda katta muvaffaqiyatlar tiladi. O'zbekiston yetakchisining qisqa muddatda yurtimizning jahon mamlakatlari va ko'p tomonlama tuzilmalari bilan sheriklik darajasini sezilarli yuksaltirish, uni amaliy mazmun bilan boyitishga xizmat qilgan pragmatik va faol tashqi siyosati alohida qayd etildi. Bundan tashqari, xalqaro va mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashildi. Bo'lajak sammitlar, shu jumladan Shanxay hamkorlik tashkiloti, Turkiy davlatlar tashkiloti va boshqa tuzilmalarning yig'ilishlariga tayyorgarlik masalalari muhokama qilindi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin O'zbekiston prezidentimiz rahbarligida iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyot yo'lidan muvaffaqiyatli borayotgani, xalqaro masalalarda konstruktiv rol o'ynayotganini alohida ta'kidladi. Shuningdek, u kuni kecha Shavkat Mirziyoyevni do'stlik va ikki tomonlama hamkorlikni mustahkamlashdagi katta xizmatlari uchun Rossiyaning yuksak davlat mukofoti Aleksandr Nevskiy ordeni bilan mukofotlash to'g'risida farmon imzolaganini xabar qildi. Muloqot chog'ida oliy darajadagi uchrashuvlarda erishilgan kelishuvlarning amalga oshirilishi ko'rib chiqildi. Hukumatlararo darajada yo'lga qo'yilgan samarali hamkorlik mexanizmlari doirasida, shu jumladan savdo-iqtisodiy hamkorlikning yuqori sur'atini ta'minlash va ustuvor kooperatsiya loyihalarini ilgari surish maqsadida birgalikdagi faol ishlarni davom ettirish muhimligi qayd etildi. O'zbekiston va Rossiya yetakchilari hududlar o'rtasidagi samarali aloqalar va almashinuvlarni ham mamnuniyat bilan qayd etib, ularni yanada kengaytirish lozimligini ta'kidladilar. Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdoğan telefon orqali muloqotda prezident Shavkat Mirziyoyevning Markaziy Osiyo mintaqasida barqarorlik va izchil rivojlanishni ta'minlash borasidagi qat'iy sa'y-harakatlarini to'liq qo'llab-quvvatlashini yana bir bor tasdiqladi. O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi har tomonlama strategik sheriklikni rivojlantirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Oliy darajada erishilgan, shu jumladan o'zaro savdo hajmini oshirish, energetika, qishloq xo'jalik, qurilish sohalarida turizm infratuzilmasini modernizatsiya qilish bo'yicha investitsiya loyihalarini jadallashtirish hamda gumanitar almashinuvni faollashtirish borasidagi kelishuvlarni amalga oshirishga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston, Turkiya va Ozarbayjonning tashqi ishlar, savdo va transport vazirlari darajasida ko'p tomonlama maslahatlashuvlarni yo'lga qo'yish tashabbusining amaliy ahamiyati qayd etildi. Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim-Jomart Toqayev davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan keng ko'lamli islohotlarning hayotga muvaffaqiyatli tatbiq etilishi, barqaror o'sish kafolati bo'lib xizmat qilishi, yangi O'zbekistonni barpo etish bo'yicha yuksak maqsad va vazifalar tez fursatda ro'yobga chiqishiga ishonch bildirdi. O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlash, ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Savdo va logistika, sanoat va agrosanoat sohalarida kooperatsiya loyihalarini jadallashtirish muhimligi qayd etildi. O'zbekiston va Qozog'iston hukumatlari darajasida yaqindan aloqalarni davom ettirishga kelishib olindi. Bundan tashqari, mintaqada yirik infratuzilma loyihalarini tez fursatda tayyorlash va amalga oshirishni boshlash masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Yangi O'zbekistonning barpo etilishi va rivojlanishi mamlakatda bugun amalga oshirilayotgan tub islohotlar prezident Shavkat Mirziyoyevning faoliyati bilan chambarchas bog'liq, dedi Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov. Muloqotda bo'lajak oliy darajadagi uchrashuvlarning kun tartibini tayyorlash masalalari muhokama qilindi. Ikki mamlakat hukumatlari savdo shartnomalari va sanoat kooperatsiyasi bitimlarining yangi to'plamini, shuningdek O'zbekiston-Qirg'iziston strategik sherikligining ustuvor yo'nalishlari
bo'yicha boshqa ikki tomonlama hujjatlarni tayyorlashi muhimligi qayd etildi. Energetika va transport sohalaridagi yirik mintaqaviy loyihalarni ilgari surishga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston yetakchisi Qirg'iziston prezidentini joriy yil 20-21 iyul kunlari Cho'lpon ota shahrida Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining navbatdagi maslahat uchrashuvi muvaffaqiyatli o'tkazilgani bilan yana bir bor tabrikladi. Telefon orqali muloqotda Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon davlatimiz rahbarining O'zbekiston-Tojikiston do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va ko'pqirrali hamkorlik munosabatlarini mustahkamlash va kengaytirishdagi alohida xizmatlarini qayd etdi. Joriy yil 2-3 iyun kunlari Tojikiston prezidentining mamlakatimizga rasmiy tashrifi yakunida erishilgan kelishuvlarni bajarish bo'yicha yo'l xaritasini o'z vaqtida amalga oshirish muhimligi ta'kidlandi. Eng avvalo energetika sohasidagi kooperatsiya loyihalarini jadallashtirishga alohida e'tibor qaratildi. Joriy yil sentyabr oyida o'tkaziladigan Shanghay hamkorlik tashkilotining Samarqand sammitiga tayyorgarlik masalalari ham muhokama qilindi. Turkmaniston Milliy Kengashi Xalq Maslahati Raisi Gurbanguli Berdimuhammedov O'zbekiston Respublikasi va Turkmaniston o'rtasida ko'p yillardan buyon jadal rivojlanib kelayotgan do'stlik va birodarlik munosabatlari keyingi paytlarda yangi mazmun bilan boyiganini alohida ta'kidladi. Uning fikricha, bu O'zbekiston prezidentining ikki tomonlama hamkorlikni mustahkamlashga qaratayotgan alohida e'tibori va ulkan shaxsiy hissasi tufaylidir. Joriy yil 14-15 iyul kunlari Turkmaniston prezidenti mamlakatimizga amalga oshirgan davlat tashrifining samarali yakunlari yuqori baholandi. Qabul qilingan yo'l xaritasi asosida erishilgan kelishuvlarni, shu jumladan sanoat kooperatsiyasi bo'yicha o'rta muddatli dasturni, chegara oldi savdo zonasini tashkil etish loyihasini, birinchi hududlar forumi va ishbilarmonlar kengashi yakunida imzolangan savdo shartnomalari va bitimlarini amalga oshirish muhimligi ta'kidlandi. Samarali yo'lga qo'yilgan parlamentlararo muloqot doirasida olib borilayotgan faol aloqalar va almashinuvlar alohida mamnuniyat bilan qayd etildi. O'zbekiston ravnaq topayotgan, ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyot yo'lidan dadil borayotgan, xalqaro maydonda hurmat-e'tibor qozongan mamlakatga aylandi. Birodar O'zbekistonning muvaffaqiyatlaridan Ozarbayjon Respublikasi chin dildan xursand dedi Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev. Prezidentlar joriy yil 21-22 iyun kunlari mamlakatimizda o'tgan oliy darajadagi ikki tomonlama uchrashuv va tadbirlarning sermahsul natijalarini yuqori baholadilar. O'zbekiston Ozarbayjon muzokaralari yakunida qabul qilingan bitim va kelishuvlarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Hukumatlar va idoralar darajasida faol muloqotlar va almashinuvlar davom etayotgani, o'zaro tovar ayirboshlashning o'sish sur'atlari yuqori va barqaror ekani, kooperatsiya loyihalarini ilgari surish bo'yicha birgalikda samarali ishlanayotgani alohida mamnuniyat bilan qayd etildi. Belarus Respublikasi prezidenti Aleksandr Lukashenko milliy xavfsizlikka tahdid va xatarlar misli ko'rilmagan darajada bo'lgan bugungi davrimizda kuchli va dono rahbarlikka ehtiyoj ayniqsa dolzarbdir. Davlat manfaatlariga sodiqlik, mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga tayyorlik O'zbekistonning haqiqiy yetakchisiga xos fazilatlardir, deb alohida ta'kidladi. Suhbat chog'ida prezidentlar keyingi yillarda ko'p qirrali O'zbekiston-Belarus munosabatlari jadal rivojlanib, aniq mazmun bilan boyib borayotganini mamnuniyat bilan qayd etdilar. O'zaro savdo hajmi ortmoqda, iqtisodiyotning turli tarmoqlarida muvaffaqiyatli kooperatsiya loyihalari soni oshmoqda. Ta'lim va madaniy-gumanitar sohalardagi almashinuv kengaymoqda. Hukumatlar rahbarlari darajasida muntazam va samarali muloqot yo'lga qo'yilgani yuqori baholandi. Mashinasozlik, agrosanoat majmui, kimyo, farmatsevtika va elektrotexnika tarmoqlarida amaliy hamkorlikning boshqa yo'nalishlarida istiqbolli loyihalar ishlab chiqilmoqda. Rossiya Federatsiyasi Federal Majlisi Federatsiya Kengashi raisi Valentina Matviyenko bilan telefon orqali muloqotda ikki mamlakat o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada rivojlantirish va mustahkamlash masalalari ko'rib chiqildi. Yaqin va samarali parlamentlararo hamkorlik yo'lga qo'yilgani, bu O'zbekiston-Rossiya do'stlik, strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini izchil mustahkamlashga xizmat qilayotgani katta mamnuniyat bilan qayd etildi. Mintaqaviy hamkorlik doirasida joriy yil may oyida Ashxobod shahrida Markaziy Osiyo mamlakatlari va Rossiyaning parlamentlararo forumi muvaffaqiyatli o'tkazildi. Oktyabr oyida Toshkent shahrida Mustaqil davlatlar hamdo'stligi parlamentlararo assambleyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tadi. O'zbekiston yetakchisi ikki mamlakat parlamentlari o'rtasida yaqin va sermahsul hamkorlikni qo'llab-quvvatlashini yana bir bor
tasdiqladi. Qozog'iston Respublikasining birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev davlatimiz rahbari birodar mamlakatlarimiz o'rtasidagi aloqalarni rivojlantirishga salmoqli hissa qo'shganini ta'kidladi. Suhbatda mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlik jadal rivojlanib, O'zbekiston Qozog'iston yaxshi qo'shnichilik, strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlari izchil mustahkamlanib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Mintaqadagi vaziyatning rivojlanishi yuzasidan fikr almashildi. Shu yilning 20-21 iyul kunlari Qirg'izistonda o'tkazilgan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining navbatdagi maslahat uchrashuvining yakunlariga yuksak baho berildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti nomiga nufuzli global tashkilotlar va xorijiy yetakchilardan qutlovlar kelgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres ta'kidlaganidek, O'zbekiston prezidenti rahbarligida mamlakat muhim islohotlar jarayonini amalga oshirish bilan bir qatorda iqlim o'zgarishi, atrof muhitni muhofaza qilish va mintaqaviy o'zaro bog'liqlik borasidagi xalqaro sa'y-harakatlarga hissa qo'shmoqda. Bosh kotib O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashi a'zosi sifatida inson huquqlarini ilgari surish va himoya qilish bo'yicha o'z zimmasiga alohida majburiyat olganini qayd etdi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bundan buyon ham Birlashgan Millatlar Tashkiloti nizomida mustahkamlab qo'yilgan qadriyatlar va prinsiplarni ilgari surishda O'zbekiston Respublikasiga tayanadi deyiladi eng nufuzli global institut bosh kotibining maktubida. Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin o'z tabriknomasida prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligida O'zbekistonda turli sohalardagi yangilanishlar dadil amalga oshirilmoqda va yangi O'zbekistonni barpo etish ishlari keng quloch yozmoqda. Bunga esa Xitoy tomoni juda ham mamnun deb ta'kidlagan. Joriy yilda Xitoy va O'zbekiston o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligi nishonlanmoqda. 30 yil davomida Xitoy-O'zbekiston munosabatlari uzluksiz rivojlanib, davlatlar o'rtasidagi yaxshi qo'shnichilik va o'zaro manfaatli hamkorlikka namuna bo'lib xizmat qilmoqda. Joriy yil fevral oyida Pekinda sermahsul uchrashuv o'tkazdik va ikki tomonlama munosabatlarni yangi tarixiy voqelikda ilgari surish bo'yicha muhim kelishuvlarga erishdik. Men Xitoy-O'zbekiston munosabatlarini rivojlantirishga katta e'tibor qaratmoqdaman va siz bilan o'rtamizdagi mustahkam do'stlikni qadrlayman. Ikki mamlakat va xalq farovonligi yo'lida ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirishga birgalikda harakat qilishga tayyorman deb ta'kidlagan rais Si Szinpin. Quyidagilar ham tabriklar yo'llagan. Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedov, Armaniston Respublikasi prezidenti Vagn Xachaturyan, Mo'g'uliston prezidenti Uhagin Xurelsuh, Birlashgan Arab Amirliklari vitse-prezidenti, bosh vaziri, Dubay Amirligi hokimi Muhammad bin Rashid Al-Maktum, Rossiya Federatsiyasi hukumat raisi Mikhail Mishustin, Rossiya Federatsiyasi Xavfsizlik Kengashi raisining o'rinbosari Dmitriy Medvedev, Armaniston Respublikasi bosh vaziri Nikol Pashinyan, Birlashgan Arab Amirliklari bosh vaziri o'rinbosari, Ichki ishlar vaziri Saif bin Zoyid Al-Nahyon, Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ijroiy qo'mitasi raisi, ijrochi kotibi Sergey Lebedev, Shanghay hamkorlik tashkiloti bosh kotibi Jan Min, Turkiy davlatlar tashkiloti bosh kotibi Bag'dod Amriyev, Yevrosiyo iqtisodiy komissiyasi hay'ati raisi Mikhail Misnikovich, Turkiy davlatlar tashkiloti oqsoqollar kengashi raisi Binali Yildirim, Jahon sayyohlik tashkiloti bosh kotibi Zurab Palalikashvili qutlovlar kelishda davom etmoqda. Bilasiz, ochiq, pragmatik va faol tashqi siyosat olib borish yangi O'zbekistonning strategik vazifalaridan biri sanaladi va bugun bu vazifa to'laqonli ijro etilmoqda. Ayniqsa Markaziy Osiyoda xavfsizlik, savdo, iqtisodiy, suv, energetika, transport va madaniy gumanitar sohalardagi yaqin hamkorliklar sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarilayotgani hech kimga sir emas. Markaziy Osiyo mavzuiga o'tishdan oldin nihoyalanayotgan hafta info qiyofasiga oid ayrim ma'lumotlarni keltirib o'tmoqchimiz. Joriy haftada Gruziya bosh vaziri Irakli Garibashvili rasmiy tashrif bilan mamlakatimizda bo'ldi. 19 iyul kuni davlatimiz rahbari bilan uchrashuvda mamlakatlarimiz o'rtasidagi transport va logistika, savdo, sanoat kooperatsiyasi sohalaridagi mavjud salohiyat ko'rib chiqildi. Xususan mamlakatimiz yuklarini tashishda Gruziyaga tegishli bo'lgan Poti va Batumi portlaridan foydalanish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Shuningdek, tomonlar turizm va madaniyat sohalaridagi aloqalarni faollashtirish niyatida Eron bilan esa qo'shma innovatsiya dasturlarini amalga oshirishga alohida
qiziqish bor. Prezidentimiz mamlakatimizda amaliy tashrif bilan bo'lgan Eron Islom Respublikasi vitse-prezidenti Sorena Sattori bilan shu va ko'p qirrali O'zbekiston-Eron munosabatlarini yanada kengaytirish masalalarini muhokama qildi. Qayd etish joizki, 2021-yilda tovar ayirboshlash hajmi 73%ga, joriy yil boshidan esa yana 22%ga oshgani ushbu fikrlarning tasdig'i bo'ladi. Endi yana Markaziy Osiyo mavzusiga qaytsak. Bilasiz, 21-iyul kuni Qirg'izistonning Cho'lponota shahrida Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining navbatdagi maslahat uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bu yil 4-chi bor tashkil etilgan ushbu uchrashuvning bosh tashabbuskori O'zbekiston prezidenti hisoblanadi. Ya'ni davlatimiz rahbari 2017-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasining 72-chi sessiyasida shu haqdagi taklifni ilgari surgan edi va ushbu formatda yo'lga qo'yilgan muntazam muloqot tufayli Markaziy Osiyoda do'stlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlash, mutlaqo yangi konstruktiv hamkorlik muhitini yaratishga muvaffaq bo'lingani ayni haqiqat. Zamonaviy xatar va tahdidlarga qarshi birgalikda chora ko'rish, Markaziy Osiyo davlatlarining barqaror iqtisodiy o'sishini ta'minlash, faol madaniy gumanitar almashinuvlarini davom ettirish kabi masalalar maslahat uchrashuvining asosiy mavzusi bo'ldi. Davlatimiz rahbari g'oya muallifi sifatida bu safar ham ko'plab tashabbuslarni ilgari surdiki, ularning barchasi mintaqa taraqqiyoti uchun muhim hisoblanadi. Hozirgi sharhimiz xuddi shu mavzuda. Markaziy Osiyo dunyo xaritasida qulay joylashuvi va 74 milliondan ziyod aholisi bozori bilan katta ustunlikka ega. Mintaqa mamlakatlari iqtisodiyotda asosiy e'tiborni sanoatlashtirish, xomashyodan qo'shimcha qiymatga ega mahsulot ishlab chiqarish va eksportga qaratgan. Boz ustiga demografik jihatdan jadal o'smoqda. Aholisining asosiy qismini yoshlar tashkil etadi. Xalqlarimiz tarixi va madaniyati, iqtisodiyoti, infratuzilmasi ham bir-biri bilan uzviy bog'langan. Xo'sh, birgalikda muvaffaqiyatga erishish, farovonlikni ta'minlash uchun nima qilish kerak? Bunda eng to'g'ri yechimni O'zbekiston yetakchisi o'rtaga tashladi. Davlatimiz rahbari dunyo minbarlarida turib mamlakatlarimiz oldida turgan eng katta maqsad Markaziy Osiyoni barqaror iqtisodiyoti rivojlangan va farovon mintaqaga aylantirish bo'yicha sa'y-harakatlarni birlashtirish lozimligini bir necha bor ta'kidladi. Binobarin keng bozor, juda ko'p tabiiy xomashyo, inson resurslariga boy mintaqaning ustunliklaridan maksimal darajada foydalanish lozim. Bunda iqtisodiyot turli tarmoqlarda yagona kooperatsiya loyihalarini ilgari surish, mintaqalararo savdoni kengaytirish, logistika tarmog'i, transport va yuk tashish tizimini yaxshilash, madaniy-gumanitar aloqalarni chuqurlashtirish kabi vazifalarni birgalikda amalga oshirish zarur. Aytganimizdek, eng yaxshi yechim Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining doimiy muloqotini tashkil etish. Bu tashabbusni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2017-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasining 72-chi sessiyasida ilgari surdi. Bu taklif mintaqa davlatlari va jahon hamjamiyati tomonidan faol qo'llab-quvvatlandi. Mintaqa yetakchilarining birinchi sammiti 2018-yil mart oyida Nur-Sulton shahrida, ikkinchisi 2019-yil noyabrda Toshkent shahrida, uchinchisi o'tgan yilning avgust oyida Turkmanistondagi Avaza milliy sayyohlik zonasida bo'lib o'tdi. 4-chi sammitni o'tkazish uchun yetakchilar yakuniga yetayotgan haftada Qirg'iz Respublikasining Cho'lponota shahrida yig'ildi. Qirg'iziston zaminida o'tgan birinchi kun munosabatlarning iliqligi va samimiyligini ifodalaydigan onlarga boy bo'ldi. Shu kun O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Qozog'iston prezidenti Qasim Jomart To'qayev va Qirg'iz prezidenti Sadir Japarovning norasmiy uchrashuvi bo'lib o'tdi. Davlat rahbarlari birgalikda Nomad madaniyat markaziga bordilar. Hunarmandchilik buyumlari ko'rgazmasi ko'zdan kechirildi. So'ng ko'chmanchilar o'yinlari namoyish etildi. Markaziy Osiyo xalqlari kuy qo'shiqlaridan tuzilgan konsert dasturida ellarimiz birligi, madaniy yaqinligi namoyon bo'ldi. Mintaqa davlatlari rahbarlarining 4-chi maslahat uchrashuvi konstruktiv takliflarga boy o'tgan tadbir. Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov raisligida o'tgan sammitda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim Jomart To'qayev, Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon va Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedov ishtirok etdi. Davlat rahbarlari mintaqaviy xavfsizlikka, zamonaviy xatar va tahdidlarga qarshi birgalikda chora ko'rish borasidagi hamkorlikni mustahkamlash masalalari, Markaziy Osiyo davlatlarining barqaror iqtisodiy o'sishini
ta'minlash, faol madaniy gumanitar almashinuvlarni davom ettirish maqsadida mintaqaviy sheriklikni kengaytirish istiqbollarini muhokama qildilar. Prezident Shavkat Mirziyoyevning nutqi doimgidek tahliliy, dolzarb tashabbuslarga boy bo'ldi. Davlatimiz rahbari ushbu formatda yo'lga qo'yilgan muntazam muloqot tufayli Markaziy Osiyoda do'stlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlashga, mutlaqo yangi konstruktiv hamkorlik muhitini yaratishga muvaffaq bo'linganini e'tirof etdi. Ta'kidlanganidek, bu borada ko'plab to'siqlar bartaraf etildi. Fuqarolarimizning erkin harakatlanishi, faol madaniy va sayyohlik almashinuvlari amalga oshirilishi uchun sharoitlar yaratildi. O'zaro savdo investitsiyalarining o'sishiga xizmat qilayotgan qulay muhit shakllantirildi. Faqatgina so'nggi 5 yilda mintaqa ichida tovar ayirboshlash hajmi 2 barobar oshdi. Sanoat kooperatsiyasi bo'yicha qo'shma loyihalarni amalga oshirishga ham kirishildi. Samarali qo'shilgan qiymat zanjirlari yaratilyapti. Transport va energetika infratuzilmasi rivojlantirilmoqda. Eng muhimi, barcha ijobiy o'zgarishlarni bizning birodar xalqlarimiz his etmoqda, dedi davlatimiz rahbari. Shu o'rinda prezidentimiz jahondagi mintaqamizga bevosita ta'sir ko'rsatayotgan murakkab vaziyatga to'xtaldi. Jahon iqtisodiyotidagi inqirozli holatlar kuchayib borayotgani natijasida mamlakatlarimiz an'anaviy logistika zanjirlari uzilishi bilan bog'liq muammoga duch kelmoqda. Inflyatsiyaning importi ortmoqda. Oziq-ovqat va energetika xavfsizligiga nisbatan xavf-xatarlar bir necha bor ko'paymoqda. Bunday sharoitda maslahat uchrashuvlari formati doirasida ko'p tomonlama hamkorlikni muvofiqlashtirish va samaradorligini oshirish zarurati yanada kuchayapti. Prezidentimiz qayd etganidek, butun mintaqamizning tinchligi, barqarorligi va farovonligi jipslikka, Markaziy Osiyoning umumiy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha qat'iy choralar ko'rishga tayyorlikka bog'liq. O'zbekiston yetakchisi ko'p qirrali munosabatlarni yanada mustahkamlash va mintaqaviy hamkorlikni rivojlantirish borasida birgalikda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlarga to'xtalib o'tdi. Первое – это экономическое измерение. Анализ показывает, что, несмотря на положительную динамику, потенциал торгово-экономического сотрудничества наших стран все еще остается нераскрытым. Сегодня на внутрирегиональные торговли приходится по разным оценкам от 5 до 10% от общего товарооборота стран региона. В этой связи мы предлагаем активно использовать новые формы и механизмы стимулирования взаимной торговли. Речь идет о создании системы зон приграничной торговли с унифицированными правилами, процедурами поставок товаров. Здесь важно понимание и поддержка усилий по замещению дорогостоящего и не всегда качественного импорта из третьих стран продукции наших производителей. Другой важной задачей является продвижение совместных проектов промышленной кооперации. Наши бизнес-круги заинтересованы в создании производств, используя конкурентные преимущества и фактор взаимной дополняемости экономик стран региона. В этой связи важно выработать общие подходы к формированию центральноазиатского пространства промышленной локализации и импортозамещения на основе национальных программ индустриального развития. Особое внимание предлагаю уделить вопросам цифровизации отраслей экономики, что позволит снизить себестоимость и обеспечить конкурентоспособность продукции. В целях дальнейшего развития торгово-экономических связей предлагаем также шире использовать потенциал прямого межрегионального взаимодействия и запустить ежегодный форум регионов Центральной Азии. Prezident Shavkat Mirziyoyev yaqinda O'zbekiston tashabbusi bilan qabul qilingan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni mustahkamlash to'g'risidagi maxsus rezolyutsiyani qo'llab-quvvatlagani uchun prezidentlarga minnatdorlik bildirdi. Ushbu tashabbusning davomi sifatida Hindiston, Pokiston va Xitoy bozorlariga chiqish uchun muqobil transport yo'laklarini ilgari surish bo'yicha yo'l xaritasini ishlab chiqish muhim ekani qayd etildi. Summit ishtirokchilarining e'tibori oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash tadbirlariga qaratildi. Davlatimiz rahbari mamlakatlarimizda yetarli miqdorda ishlab chiqarilayotgan keng turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan aholini kafolatli ta'minlashning kompleks tizimini birgalikda ishlab chiqishni taklif etdi. Ushbu masalalarda biz birinchi navbatda Markaziy Osiyoning umumiy manfaatlaridan kelib chiqqan holda tizimli ishlarni yo'lga qo'yishimiz lozim, dedi O'zbekiston yetakchisi. Summitda shuningdek ekologiya sohasida ko'p tomonlama hamkorlik masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Выражаю благодарность за поддержку нашей инициативы о принятии программы «Зеленая повестка для Центральной Азии». В рамках данной программы предлагаем сфокусировать внимание на вопросах выполнения международных обязательств по декарбонизации экономики, опережающего развития альтернативной энергетики, прежде всего гидро, солнечной и ветровой генерации, с организацией взаимных поставок электроэнергии.
широкого внедрения водосберегающих и экологически чистых технологий, а также рационального использования водных ресурсов. Мы должны признать, что, к сожалению, сильно отстаем от ведущих регионов мира в вопросах зеленого развития. Для обеспечения конкурентоспособности наших стран долгосрочной перспективы необходимо поручить правительству подготовить план конкретных действий по реализации принимаемой сегодня программы. В гуманитарном измерении предлагаю усилить совместную работу по реализации программ сотрудничества в области культуры, образования, спорта и туризма, а также глубокое изучение нашей общей истории. Все это, безусловно, будет способствовать дальнейшему сближению наших братских народов. Предлагаем поочередно проводить в наших странах Центральноазиатский фестиваль культуры, искусства и кино. Особое внимание хотел бы уделить возможностям расширения нашего сотрудничества в сфере туризма. Нам следует активно стимулировать внутрирегиональный туризм путем разработки специальных туристических маршрутов и продуктов, проведения единых пиар-кампаний. В этих целях предлагаем создать совместную экспертную группу для подготовки конкретных предложений по увеличению взаимных туристических потоков. Президентimiz shuningdek yoshlarga doir siyosatning umumiy yo'nalishlari to'g'risida ko'p tomonlama bitim tayyorlashni taklif etdi. O'zbekiston yetakchisi xavfsizlik sohasi, mintaqaviy hamkorlikning strategik yo'nalishlariga alohida e'tibor qaratdi. Подчеркну, что безопасность региона неделима и прежде всего зависит от того, как эффективно выстроено наше партнерство. В этом плане нам необходимо и далее наращивать практические взаимодействия в борьбе с традиционными угрозами экстремизма и терроризма, организованной преступности и наркотрафика. Нашего особого внимания требуют новые вызовы, связанные с незаконной деятельностью в интернете, масштабы которой возрастают. Нашим важнейшим приоритетом должно оставаться продолжение тесного сотрудничества в вопросах содействия обеспечения долгосрочного мира в Афганистане и его социально-экономическому восстановлению. Мы ближайшие соседи, как никто другой, должны быть заинтересованы в стабильности в этой стране. Именно от нас во многом зависит и то, как данную проблему воспринимает международное сообщество. Также выступаем за активное развитие торговых связей с этой страной и ее вовлечение в региональные экономические процессы, расширение гуманитарной помощи афганскому народу, продвижение важных социальных инфраструктурных проектов. Davlatimiz rahbari mazkur maslahat uchrashuvi natijalari mamlakatlarimiz o'rtasida strategik sheriklik va ishonchni mustahkamlashga xizmat qilishiga, amaliy hamkorlik bo'yicha qo'shma dastur va loyihalarni ilgari surish uchun kuchli sur'at bag'ishlashiga ishonch bildirdi. Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston va Qirg'iziston prezidentlari o'z nutqlarida bunday muntazam uchrashuvlarning dolzarb ahamiyatini alohida qayd etib, mintaqada do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlashga qaratilgan qator tashabbuslarni ilgari surdilar. Summit yakunida 21-chi asrda Markaziy Osiyoni rivojlantirish yo'lidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va hamkorlik to'g'risida shartnoma imzolandi. Davlat rahbarlari Cho'lpon ota maslahat uchrashuvining qo'shma bayonoti 2022-2024 yillarda mintaqaviy hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasi. Markaziy Osiyo uchun yashil kun tartibi mintaqaviy dasturi hamda Markaziy Osiyo davlatlarining ko'p tomonlama formatlar doirasidagi hamkorlik konsepsiyasini qabul qildilar. Prezident tizimli va konstruktiv tashabbus bilan chiqdi. Mana misol uchun birinchisi bu chegara oldi sotuv zonalarini bir xil savdo tizimi doirasida tashkil etish va ikkinchisi sanoat kooperatsiyalarini tashkil etish. Albatta har bitta davlatni o'ziga yarasha ixtisoslashganligi bor. Shuning uchun agar sanoat kooperatsiyalarini tashkil qilish, birinchidan har bitta davlat olib kelayotgan import narxini kamaytirish va shu bilan birga eksport potensialini oshirishga ham olib keladi. Yana bir yo'nalishlardan biri bu raqamlashtirish yo'nalishi tashabbusi. Bugungi kunda raqamlashtirishsiz hech qanday jarayon tasavvur qilib bo'lmaydi. Bu savdo bo'ladimi? Bilasizlar, juda ko'p shunday savdo platformalari bor raqamlashgan va albatta ishlab chiqarish jarayonini raqamlashtirish. Birinchidan tannarxni kamaytirish mumkin va ikkinchidan sotish jarayonlarini ham ancha soddalashtiriladi, hajmini ham ko'paytiradi. Mana shu mintaqada oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bilasizlar, bugungi kunda juda ham dolzarb muammo.
umuman har bitta O'rta Osiyo davlatlarini iqlim sharoitidan kelib chiqqan holda mana shu O'rta Osiyoda yashayotgan aholini bemalol bug'doy bilan, bemalol moyli ekinlar bilan, sut, go'sh va eng asosiy oziq-ovqat mahsulotlarini ta'minlash mumkin. Umuman olganda O'zbekiston Respublikasi prezidenti bugungi kundagi dolzarb muammolarni qanday qilib tizimli yechish taklifini berdi va albatta bu ishtirokchilarda juda katta mamnuniyat bilan qabul qilindi. Hurmatli prezidentimiz Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining 4-chi maslahat uchrashuvida juda ham muhim yo'nalishlarga to'xtalib o'tdilar. Ana shunday yo'nalishlardan biri ekologik yo'nalishdagi dastur doirasida bir qator masalalarga e'tibor qaratishni taklif qildilar. Bu birinchidan iqtisodiyotni karbonsizlantirish bo'yicha xalqaro majburiyatlarini bajarish. Undan tashqari elektr energiyasini o'zaro yetkazib berishni tashkil etgan holda muqobil energiyani birinchi navbatda gidro, quyosh va shamol energiyasini ishlab chiqarish va suvni tejovchi va ekologik toza texnologiyalarni keng joriy etish, shuningdek suv resurslaridan oqilona foydalanish. Mana bugun qabul qilingan dasturni amalga oshirish bo'yicha aniq harakatlar rejasini tayyorlash yuzasidan vazifa turibdi oldimizda. O'zbekiston energetika vazirligi hamda Markaziy Osiyo mintaqasining yirik gidroenergetika salohiyatini o'zlashtirish maqsadida qo'shni davlatlar bilan yaqindan hamkorlik qilmoqda. 2030 yilga borib energiya ishlab chiqarish uchun tabiiy gaz sarfini 16,5 milliarddan 12,1 milliard kub metrgacha kamaytirish va yuqori qo'shimcha qiymatga ega bo'lgan tovarlarni keyinchalik eksport qilish maqsadida, ya'ni polimer mahsulotlariga aylantirish uchun mamlakatimizda ishlab chiqarilgan gazdan foydalanish rejalashtirilgan. O'z navbatida energetika vazirligining energetika sohasini rivojlantirishda o'zaro hamkorligining asosiy yo'nalishlaridan biri u yashil energetikani rivojlantirish orqali uglerod neytralligiga erishishdir. Jumladan 2026 yilga borib mamlakatimizdagi quyosh va shamol quvvatini 8000 megavatga yetkazish vazifasi qo'yildi va ushbu yo'nalishda tizimli ishlar olib bormoqda. Qirg'izistonda bo'lib o'tgan Markaziy Osiyo davlatlarining rahbarlarining maslahat uchrashuvida hurmatli prezidentimiz nutq so'zladilar. Nutqdan biz yana bir karra shuni angladikki, hurmatli prezidentimiz qanchalar aynan xalqparvar rahbar ekanliklari va taklif berayotgan hujjatning har bir bandida aynan inson qadrini sezish mumkin. Ya'ni insonni ulug'lashga qaratilgan, insonga qulaylik yaratishga, insonni bugungi turmush tarzini, ya'ni har qanday insonni bugun baxtli qilishga qaratilgan takliflar edi. Madaniyat yo'nalishida ham Markaziy Osiyo madaniyati, san'ati va kinosi festivalini har yili navbatma-navbat davlatlarimizda bo'lib o'tishini taklif berdilar. Asl o'zi Markaziy Osiyo xalqlari ildizi bir. Hammalarining o'tmishi, tarixi ne ajabki, buyuk ajdodlarimiz, buyuk bobolarimiz ham har birimizga taalluqli. Shu ma'noda hurmatli prezidentimiz birinchi mana shu prezidentlik faoliyatini boshlagan kunlardan boshlab u kishining siyosiy irodalari shuni ko'rsatdiki, birinchi navbatda eng yaqin qo'shnilar bilan hamkorlikda raqobatlashib emas, hamkorlikda taraqqiyot sari intilamiz degan ajoyib bir g'oyani ilgari surgan edilar. Bu uchrashuvda ham xuddi o'sha tamoyil asos bo'ldi. Ya'ni qadrdon millatlar bugungi kunda yelkama-yelka turishimiz kerakligi har bir sohada, iqtisod bo'lsin, siyosiy yo'nalishlar bo'lsin, ijtimoiy yo'nalishlar bo'lsin, hamkorlik qilish siyosati bugun qanchalar to'g'ri siyosat ekanligi yana bir karra o'z isbotini topdi. Aynan prezidentimiz aytayotganlaridek, bugun biz bir-birimizga kerakmiz. Mana shu tushuncha xalq orasida ham bugun e'tirof etilyapti. Summit doirasida Markaziy Osiyo xalqlari madaniyati, urf-odatlarini o'zida aks ettirgan konsert dasturi namoyish etildi. Zero bunday namoyishlar xalqlarimizni birlashtirib, ezgu maqsadlar sari chorlaydi.
Узбекистане солнечном соседство живет. Там фруктов изобилие, богат урожай. Земля так плодородна, поистине, как рай. Bu kabi tadbirlar davlatlararo munosabatlarni yanada yaxshilash, o'zaro muloqot uchun samarali maydon vazifasini o'taydi. Summit doirasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon bilan uchrashuv o'tkazdi. Unda oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish asosida yaxshi qo'shnichilik, strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlash masalalari muhokama qilindi. Savdo, sanoat, qishloq xo'jaligi, energetika, transport va logistika sohalarida qo'shma loyihalarni ilgari surish hamda amaliy hamkorlikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston va Tojikiston prezidentlari dolzarb mintaqaviy masalalar yuzasidan ham fikr almashdilar. Markaziy Osiyo muhim geostrategik mintaqa, qulay xalqaro transport yo'lagi, bundan tashqari tabiiy resurslarga juda boy. O'zbekiston Markaziy Osiyoning barcha davlatlar bilan chegaradosh yagona mamlakat, shu bois barcha yo'nalishlarda, ayniqsa savdo aloqalarini rivojlantirishdan manfaatdor. Mana shu omillarning o'zi yo'q, prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan va bugun amalda bo'lgan mazkur muloqot formatining naqadar muhim ekanini ko'rsatib turibdi. Mintaqaning barqaror rivojlanishi va gullab-yashnashi O'zbekistonning bosh maqsadi hisoblanadi. Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining bu galgi uchrashuvi va uning doirasida o'tgan tadbirlar xalqlarimiz uchun har jihatdan manfaatli bo'ldi. Yangi g'oyalar, yangi tashabbuslar uchun zamin, yetakchilar uchun oldindagi hamkorlik rejalarini yana bir bor muhokama qilib olish uchun munosib platforma bo'ldi. Kaftdekkina tomorqadan 100 millionlab daromad. Nima uchun yo'q? Misol uchun 64 ta tuman aholisi o'z tomorqasidan har yili 3 martadan hosil olyapti. Buning uchun qalovini topish shart emas, tomorqasiga mehr berib, tomorqa xizmatining xizmatlaridan unumli foydalansa bas. 18-iyul kuni oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirish va aholi daromadlarini ko'paytirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida davlat rahbari tomorqachilar uchun yangi qulayliklarni e'lon qildi. Bu mavzuga birozdan so'ng yana qaytamiz. Ayni daqiqalarda tomorqadan baraka topib, 1-2 bo'lgan ro'zg'origa baraka kirib, yelkasiga oftob tekkan millioner tomorqachilarning dil so'zlariga quloq tutamiz. Men 50 yildan shaqal shu uzumchilik bilan shug'ullanib kelayotgan bo'lsam, shu yoshga kirgimgacha uzumchilik bilan e'tibor berar ekan. Hammasini dedi, mana mehnatda, mehnatsiz hamma narsa qilsa bo'ladi. Mana bu yil o'zida mana shu 800 ta tepitsamizdan 5 marta hosil oldik. Bu yilgi daromadimiz 70 milliongacha bo'ldi. Mana katta o'g'limda katta mashinadan bor, Lacetti bor. O'zimizda Spark mashinasi bor. Mana shular hammasi shu uzumda ustidan. Eng yaxshi tomorqachi degan medalni berdilar. Biz prezidentimizdan o'ta shodmiz. Uzumchilikda qasdi, mana 6 ro'zg'orni boshqarib kelyapti. Shulardan ottirib, hattoki mana mashinalar olib, uy joylarda o'rna, mana uzumchilikka bu darajada e'tibor bermagan ilgari. Shu masalan, men 50 yildan shaqal shu uzumchilik bilan shug'ullanib kelayotgan bo'lsam, shu yoshga kirgimgacha uzumchilik bilan e'tibor berar ekan. Prezident mana shu uzumchilikni yetishtirish uchun keng yo'l olib ochib berishadi. Hattoki mana kreditlar berishadi, misol odamni yer bo'qatdi. Endi mendan kelsa, daromad olsa bo'ladi, xudo shu harakat qilsa. Uzumni ichiga ilgari xolis ekinlarni ekib ko'rdik. Bodiy, pomidor ekib, bolgarsi, baqlajon hammasini mana ikkita bo'ladi uzum tagiga. Hattoki olma ekdik. Mana olma ham bo'yapti, mana 1-3 yil qildi. Shu mevasidan tatdi mana bolchaq hammalarni. O'zlaringa mana ko'rdinglar hozir. Uzum tagida hamma narsa yetishtirib bo'ladi. Hammasini dedi, mana mehnatda, mehnatsiz hamma narsa qilsa bo'ladi. O'zimiz Cho'lpon ko'chasi asosan o'sha driver usulida mahsulot yetkazamiz. Hamma ko'p xonadonda bolgarskiy qalampir yetishtiradi. Bularni kirib so'rasangiz ham hammasi kredit olgan. O'sha teplitsa qurish uchun, issiqxonani ta'mirlash uchun, keyin tomchilatib sug'orish uchun kredit olishgan. Mana o'zim oilam ham 2020-yil karantin paytida biz haqiqatdan 800 ta tepitsamizni
oddiy sug'orardik. Keyin tomchilatib sug'orish uchun 30 million kredit olganmiz. O'sha kredit asosida mana hozir tomchilatib sug'orayotdik. Mana 8 sutkimiz orqali boshqa 11 kishi odam ish bilan ta'minlangan. Hozirgi kungacha har kun teplitsada mahsulot bozorga yetkazib beramiz. Mana bu yil o'zida mana shu 8 sutik teplitsamizdan 5 marta hosil oldik. Hozir endi yana tayyorgarlik ko'rayotdik qalampir ekishga. Bu yilgi daromadimiz 70 milliongacha bo'ldi. Daromadimiz orqali bultur mashinamiz Spark'da jentra qildik. Undan katta o'g'lim Olmaliq Toqqon metallurgiya instituti o'qiydi. Unga kontrakt to'layman 4-kurs. Qizim jismoniy tarbiya universitetida o'qiydi. Unga kontrakt to'ladim. Mana shu daromadimiz orqali oilamizni boqotdik, mol oldik, ishqilib xashak oldik, hamma orttirgan pullarimizni yig'ib o'zimizni ta'minlash uchun narsalar qilib qo'ydik. Mana prezident Tamarqand xo'jayinlariga chiqarayotgan qarorlari juda ham aslida to'g'ri. Sabab masalan oddiy men dehqon bo'lsam ham ruhlanib ketyapman. Sabab bularga subsidiyalar beryapti, yordam beryapti. Mana men uzumni saqlab ko'proq pulga sotishga harakat qilaman. Shuning uchun xaladinliklarga subsidiya ajratib beryapti. Qursin 20 tonnali, 30 tonnali, 50 tonnali kelajakda 50 tonnali yoki 100 tonnali muzda chiqmoqchimiz. Sabab bunga imkoniyat ham, imtiyoz ham bor. Uzumlardan kelayotgan daromadni asosan o'zimiz ro'zg'or uchun sarf qilyapmiz. Mana birinchi to'y to'rgun qilyapmiz. O'g'il qizlarni uylab chiqaryapmiz. Mana katta o'g'limda katta mashinadan bor, Lacetti bor. O'zimizda Spark mashinasi bor. Mana shular hammasi shu uzumda ustidan. Faqat qo'l mehnati dehqonchilik uzum. Shuni orqasidan tirishlik qilamiz. Buni tagiga lekin erta pishadigan kartishkalardan ekamiz. 1-2 kilo kartishka olsak, uzumdan ko'tarilib boshqa bo'lguncha qadar pishib oladi hali. 1-2 kilo qolsa 1 yilga yetadi bizga xonadonimizga. Bitma tuganmas boylik yer. Nima eksa chiqadi shuydan. Shuning uchun bu yerdan unumli foydalanish kerak. Shu joyni 1975 yilda shag'aynimiz bilan soldik. 46 yil oldi uzluksiz meva berib kelyapti. Her bir narsani parvarish etsang bo'ladi. Oraliqlaringni badring, pomidor, nallimiz, tamarka, jarim 3 tonna yaqin anor beradi. Shuni orqasidan yengil mashin, hammana gruzoy mashin olib qo'yibmiz. Hammasi mehnat markazidan. Qoraqalpog'adan, Shabboz, 4 kilodan anor olib borib sotamiz. Ko'plari kelib shu yerdan olib Toshkentga ketadilar, uyini uzundan. Eng yaxshi tamarkachi deb ham medalni berdilar. Biz prezidentimizdan o'ta shodmiz. Bizning mehnatimiz hech qachon ziyo chiqib qolgan emas. Taxminiy daromad 40 milliondan oshadi. Boshqa meda daromadlar bilan 50 milliondan oshadi. Har bir narsa mehnat bilan bo'ladi. Albatta, el yurt dasturxonini obod qilib, ro'shnolikka erishayotgan bunday insonlarni ko'rganda dil yayraydi. Endi ularning safi qancha keng bo'lsa, shuncha yaxshi. To'g'rimi? Davlatimiz rahbari nihoyasiga yetayotgan haftada mas'ullarga ana shu yo'nalishdagi muhim vazifalarni belgilab berdi. Ya'ni 500 ming gektardan ziyod tomorqadan bir yilda kamida 2 marta bo'lmasa 3 bora hosil olish imkonini beradigan tizim tashkil etilishi zarur. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi sharh xuddi shu mavzuda. Tomorqani yo'lak qismida mana ko'rib turganimizdek bir nechta oziq-ovqat mahsulotini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda baqlajon, mana olta daraxti, o'rik daraxti, shuningdek gilos, olxo'ri va mana gullar ham ekilgan va shu bilan birga mana karamni ham ko'rishimiz mumkin va boshqa turli mana shaftoli mevasi va boshqa men bilmagan hatto meva daraxtlari ham bor ekan. To'g'risi, bunday tomorqadan unumli foydalanayotgan xalqni ko'rib o'zimiz ham hayron qoldik. Hayron qolmang, bu aslida berilgan imkoniyat tomorqaga omilkorlik bilan yondashuv natijasi. Tez orada mana bu tarvuzlar ham bozorga chiqadi. Qanday yaxshi, o'z tomorqangdan o'z dasturxoningni, bozorni to'ldirsang. Tasavvur qiling, dunyoda oziq-ovqat tanqisligi kuchayib, narx-navo 20%gacha o'sishi prognoz qilinayotgan bir paytda kichkina joydan shuncha foyda, manfaat zo'r-ku. Shu o'rinda oddiygina tahlil. Har qanday oila o'zining uyi oldidagi kichkinagina joydan ro'zg'or uchun zarur bo'ladigan yog'dan boshqa barcha ingredientlarni yetishtira oladi. Oddiyroq aytsak, pomidor, bodring, piyoz, ko'katlar, sabzi va kartoshka ro'yxat ancha davom etishi mumkin. Ana shunday tadbirlar, ya'ni mamlakat miqyosida ko'rilayotgan choralar tufayli so'nggi bir oyda ichki bozorda pomidor narxi o'rtacha 3 barobarga, bodring 10%ga, kartoshka 30%ga, sabzi 15%ga arzonlashdi. Ayni faktlar prezident raisligida 18 iyul kuni bo'lib o'tgan oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish va aholi daromadlarini ko'paytirish masalalariga bag'ishlangan video selektordan keltirildi.
Biz juda katta tajriba orttirdik. Endi natija qanday qilamiz? Qo'limizdagi bor imkoniyatlardan qanday to'g'ri foydalanamiz degan savol hammamizni qiynash kerak. Hamma rayonda ham, hamma viloyatda ham o'zining imkoniyatlari bor. Biz 80 ming gektarni bo'lib berishni boshladik. Aholi xonadonlariga xizmat ko'rsatish bo'yicha 3 mingdan ziyod tomorqa xizmat infratuzilmasi yaratildi. Bu tizim ham yo'q edi. Tomorqada mahsulot yetishtirish uchun joriy yilning o'zida 400 milliard so'm imtiyozli mablag' ajratildi. Va mana shularda hammasini agar biz to'g'ri xulosa qilib, joy-joyiga qo'yib, zamon qanday o'zgaryapti, nima talab qo'yapti bizni oldimizga degan savolga to'g'ri javob topsak, natija bo'ladi. So'nggi yillarda yer islohotlari bilan bog'liq noyob mexanizm yaratildi. Prezidentimizning 2021 yil 23 noyabrdagi meva-sabzavotchilik va uzumchilikda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishida dehqon xo'jaliklarining ulushini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori tarixiy hujjat bo'ldi. Qanchadan qancha ish izlab yurganlar, ehtiyojmand ayollar va yoshlar, umuman daftarlarda turgan yurtdoshlarimiz hayotiga yangicha mazmun, ro'zg'origa baraka, qalbiga ishonch baxsh etdi. Rossiyalarda ishlab, sarson bo'lib, 5 ta farzandim bor, uyli joyli qilamiz deb ko'p qiyinchiliklar ko'rib, shun yurardik. Mana shu bu yil Xudoga shukrman, juda ham xursandman. 15 sotiqdan yer berishdi. Mana ishlasa bo'ladi. Mana oldim, hamma narsam bor. Bozordan faqat un bilan moy sotib olsam olaman, bo'lmasam yo'q. Bu qiyinchiliklar o'tib ketdi. Prezident bobomizga rahmat. Omon bo'lsinlar, boshimizda soyabon bo'lsinlar. Mana shunday yordam qildilar, men juda ham xursandman. Mana shu yerdagi chiqqan o'tidan foyda ko'ryapman. Mollarimga beraman, mana yer yong'oq ekkanman. Juda ham xursandman. Sarsongarchiligim tugadi. 4 ta farzandimni uyli joyli qilganmiz. Xudo xolasa mana uni ko'ryapsiz, agrotlarimiz yaxshi, yerlardan katta foydalar ko'rish orzuim bor. Bo'ldi, men chetga chiqish niyatim yo'q. Mana shu kenja toyimda xudo xolasa mana shu mehnatlarim bilan to'y tomoshalar qilib, peshina terim bilan qilmoqchiman. Alalada paxta chopganmiz, paxta terganmiz. 15 sotikdan yer ajratildi. Menga o'xshagan ayollar bu yerda juda ko'p. Hozir mana shu yerimizga mana loviya, bodring, pomidor, tarvuz, kartoshka, shuna narsalar ekib, mana xudo xolasi bu birinchi anaqasini olib boshladik foydasini. Bodringlarni, kartoshkalarni sotyapmiz. Loviyalar hali endi xudo xolasi nimaga kiradi, uni foydasini endi ko'ramiz xudo xolasi. Prezidentimizga katta rahmat. Bizni ishli qilganligi uchun oilamizga daromad kirganligi uchun biz ulardan juda ham minnatdormiz. Shu o'rinda yana bir fakt. Yil boshidan 80 ming gektar paxta va g'alla maydonlari qisqartirilib, aholi uchun ajratildi. Hurmatli prezidentimizning o'tgan yilgi o'sha tarixiy qarorlari bilan aholiga 10 yilga muddatga ijara asosida yer ajratish boshlangan bo'lsa, bu hokim yordamchilari tomonidan aholi bandligini ta'minlash, ularni daromadlarini oshirishda eng muhim va eng samarali dastak bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Haqiqatan ham mana shu o'tgan 6 oy davomida band qilingan aholini 317 ming nafar fuqarolarimiz aynan shu yer bilan ta'minlandilar. Shuningdek, selektor yig'ilishida hurmatli prezidentimiz qator-qator imtiyozlar berishdi. Misol uchun amaliyotda biz temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kirgan fuqarolar yer olgan taqdirda ularni daftarlardan chiqarish amaliyoti mavjud edi. Bu narsani ham o'sha to'y yerdan foydalanib daromadga ega bo'lgunga qadar, ya'ni 1 yil muddatga bu imtiyozlardan foydalanish huquqini bekor qilinmaydigan bir tartib o'rnatilish bo'yicha topshiriq berishdi. Bundan tashqari, hurmatli prezidentimiz o'sha tanlovlarda bitta talabgor ishtirok etgan taqdirda ham o'yin o'tgan deb hisoblanishi to'g'risida hamda o'sha hududlarda, mahallalarga yaqin joylarda, mahallalarning ichida o'sha kichik-kichik sig'imli muzlatgichlar qurilishiga ham alohida topshiriq
bir butishdi. Aynan mana shu video selektor yig'ilishdi. Qazorasi tumani Shovot mahalla fuqarolari yig'ini raisi Sorajon Rajabova davlatimiz rahbari bilan muloqot qildilar. Sorajon opa aytib o'tganlardek, Olchazor ko'chasi, Archazor ko'chasi va boshqa yerlarni ajratish borasidagi amaliy ishlar qay darajada? Ana shularni ko'rsatishga harakat qilamiz. Davlatimiz rahbari 12-13 martta tashrif buyurganlarida mahalla bo'y ishlash tizimini aynan Xorazmda yaratib berdilar. Shu studiyadan qatnashganimda shu o'tirgan joyimda o'z-o'zimdan fikr tug'ildi. Mahalladan bunday qilaman, mahallani bunday qilaman. Mahalla driver degan vaqtlarimda men o'zim ko'z oldimdan birinchi asalarchilik ko'z oldimga keldi. 13 ta xonadonim asalarchilik bilan shug'ullanib, barcha tuman belki Tuproqqal'a tumaniga ham shu asarlarni yetishtiradilar. Merkezi ko'chada mana erta bahordan Archazorning araligiga ham mana olchalar ekkanmiz. Bular bittasi ham qolmay tutgan. Bu bilan mana men nima demoqchiman? Shu Olmazor ko'chamizni, Urikzor ko'chalarimizni, mevali, manzarali daraxtlarimizni bize qanchalik ko'p eksak shunchalik yaxshi ekan. Oilasidan ortganini yana qo'shimcha daromad bo'ladi uni sotishga ham. Agar uni bize sovutkichda, xolodilnikda saqlasak, u o'zining xonadonidan ortganini bemalol bahor oyida qimmat narxda o'zining mahsulotini, sabzavotini ham sotishga ega bo'ladi. Oziq-ovqat zaxirasini biz yaratgan bo'lamiz. Shunda mahallamizni o'zida. Shu mevani, mahsulotimizni yetishtirgani birinchi navbatda bizning mahallamizga sovutkich xolodilnik kerak. Buni men video selektorda aytganman. Hozir shu video selektordan keyin birinchi navbatda mana mahallamda yashovchi tadbirkor Iskandar Xudoyor, men Sarapa shu 10 tonnalik xolodilnikni o'zimning dala tomorqamining chekkasida qilaman deb tashabbus bilan chiqdi. Hozir endi qurilishi boshlash jarayonida turibdi. Qarang, muhtaram prezidentimiz qanchalik xalqimizni o'ylab, rejalashtirib, chora-tadbir o'ylab chiqarganlar. Ushbu mahalla tajribasi asli tomorqaga, yerga bo'lgan munosabatning, islohotlarning natijasi. Respublikamizda 9000 dan ortiq mahalla bor. Tomorqadan foydalanish masalasida esa sharoitlar turlicha. Xususan suv ta'minoti og'ir hududlar ham yo'q emas. Hozirgi paytda 2000 dan ortiq mahallada esa suv masalasi mushkul. Selektorda aytilganidek, endilikda bunday xarajatlarga 100% subsidiya ajratiladi. Ya'ni maksimal qiymat 150 million so'mgacha ko'tarildi. Yil yakuniga qadar 400 ta mahallada quduqlar qazilib, 19 ming oila tomorqasini suv bilan ta'minlash yaxshilanadi. Konimex tuman aholisi ham bunday xalqchil tashabbusdan minnatdor. Navoiy viloyatida Konimex tumanimizda Murod otamizda umuman oqova suvlar yo'q. Kalimiq tumanida 70% maydonda oqova suv yo'q. Xuddi shunday muammolar Xatirchi, Karmana va Qiziltepa tumanlarimizda ham yo'q emas. Mana shu yerdagi xalqimiz bu qarorni nihoyatda chuqur hurmat bilan qabul qildi. Biz ishni Kalimiq tumanida boshladik. Hech yondan chiqmaydi. 3 yil oldin ilk qabul qilingan quduqlarni topshirganimizda shunaqa bir xursandchilik ko'z yoshlarini qarilarimiz davlatimizdan rozi bo'lib Prezidentimizni duolar qilib qabul qildilarki, buni so'z bilan aytishni imkoniyati yo'q. Birgina bizning viloyatimizda keyingi 3 yilda mana shunday subsidiyalardan 26 milliard so'm mablag' ajratildi. Bu respublikada eng katta ko'rsatkich. Bu avvalambor bizda shu narsa talab bor edi. Mana shu keyingi 3 yilda xuddi shunday quduqlardan biz 700 dan ortiqrog'ini qazdik va bu subsidiyalarda 650 gektar ekinlarga suv kirib bordi. Bevosita bugun mana shu yerlar mahsulot beryapti, bozorlarimiz arzon. Asli inson qadri ana shuda. Bu kunlarni uzoq kutganmiz deyishmoqda otaxonlar. Xolam bor, biz prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga kattadan katta rahmat va shukrlar aytmoqchimiz. Mana biz Konimex rayon ko'l hududida tomorqa suvi o'zi yo'q hisoba. Mana 2 yildan buyon ana shu prezidentni tashabbusi bilan ana shu Konimexga quduqlar qurib beryapti. Mana xalqni daromadi ko'payapti. Mana shu yerdan unumli foydalanib ekyapmiz. Ana shu quduqni qurila boshlagandan beri hozir migratsiya ham to'xtadi. Burun bir marta yerdan hosil olgan bo'lsa, hozir insonlar borki 3 marta hosil olyapti. Hozir mana bir xonadonga kirib ko'rdik, kerak bo'lsa sitruslar ham o'syapti. Ishlasa bo'lar ekan. Davlatimiz rahbari hamma o'zgarishi kerak, ish uslublarini ham o'zgartirishi kerak. Bundan buyon yig'ilish va qarorlarni kamaytirib, ijro va aholi muammolari bilan ishlaydigan tizim bo'ladi dedi. Ayni paytda respublikamizda 2 million 600 mingta xonadonning kadastr hujjatlari yo'q. Ularning egalari esa tomorqa uchun kredit, subsidiya hamda uyini kengaytirish uchun ipoteka kreditidan foydalana olmayotgandi. Eng yomoni kadastr bo'lmagani uchun ularga yer solig'i 3 karra miqdorda hisoblangan. Endilikda esa yangi qonun qabul qilinguniga qadar 3 karra oshirilgan soliq qo'llash amaliyoti to'xtatib turiladi. Samarqand viloyati Jomboy tumani Buloqboshi qishlog'ida yashovchi Abduhayim Ishonqulovning 21 sotix tomorqasi bor. Lekin 30 yildirki kadastr hujjati yo'q.
U ushbu yangilikni eshitib, nihoyat shu kunga qadar o'zlarini qiynab kelayotgan masalaga yechim topganligini aytdi. Uchastkamni 90-yil yillarda olgandim. Kadastr qilinmaganmizda. Sarsongarchiliklar bo'lgan. Yer soliqlari kadastr hujjati bo'lmagani sababli 3 barobar soliq to'lab kelganmiz. Prezidentimiz tashabbus oldinga suribdi. Buni eshitib juda quvondik. Endi biz ham imtiyozlardan foydalanishga harakat qilamiz. Tomorqamda mana 21 sotix yerim bor. 1 sotixmi, 2 sotixmi issiqxona qurib, subsidiya asosida va imtiyozli kreditlardan olib, bizlar ham shu foydalanmoqchimiz. Prezident selektor davomida yana bir muhim jihatni tilga oldi. Odamlar va oilalar taqdiriga daxldor. Endi dehqonchilik qilayotgan aholi takliflari asosida ular ko'targan muammolar yechimlarini aytib o'taman. Birinchidan, yil yakunigacha yana qo'shimcha 20 ming gektar maydon aholiga bo'lib beriladi. Shunda 100 ming gektar bo'ladi bu yil. Bu juda katta yer maydoni O'zbekiston sharoitida. Kelgusi yilda yana qo'shimcha 100 ming gektar ekin maydoni aholiga tarqatiladi. Jami 200 ming gektar bo'ladi. Bu juda katta islohot degani. Buning hisobiga qo'shimcha 1 million 200 ming nafar aholini band qilish uchun sharoit yaratiladi. Eng asosiy, agar tuman hokimi, hokim yordamchilari bu masalaga hisob-kitob bilan yondashsa, oziq-ovqat masalasi va ishsizlar masalasini bemalol hal qilsak bo'ladi. Hurmatli prezidentimiz yana 20 ming gektar qo'shimcha yer ajratilishi haqida topshiriq berishdi. Buni o'rtacha bitta xonadonga agar 20 sotidan yer berilgan taqdirda ham bu 100 ming nafar xonadonni doimiy daromad manbai bilan ta'minlaydi. Yig'ilish topshiriqlaridan kelib chiqib 20 ming gektar yerda aholiga to'g'ri taqsimlanishi, ulardan samarali foydalanish borasida hokim yordamchilarining vazifasi juda ko'p. Biz hokim yordamchilari bilan birgalikda mana shu yerlardan samarali foydalanish maqsadida avvalambor ularni o'sha aholiga oson va yaqin hududlardan suv bilan ta'minlangan hududlarda aniqlab takliflarni shakllantiramiz. Bundan tashqari o'sha hududlardagi eksportyor korxonalar va meva-sabzavotlarni qayta ishlovchi korxonalarni yer maydonlariga biriktirish orqali bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida alohida ish tashkil qilishga alohida e'tibor qaratamiz. Kelgusi yilda yana 100 ming gektar yerni ajratilish haqida topshiriq berishdi. O'ylaymanki, bu aholimizni turmush sharoitini yaxshilash, ularni daromadlarini ko'paytirish aholi bandligini ta'minlashga asosiy turtki bo'ladi. Hozir biz turgan lokatsiya Bekobod tumanidagi Mallaboy mahallasi. Ochig'ini aytish kerak, og'ir hududda joylashgan, lekin shunga qaramay hokim yordamchisi bugungi kunda bu hududda yaxshi natijalarga erishyapti. Video selektorda hokim yordamchisi chiqish qilib, o'z tajribasi bilan o'rtoqlashgan edi. Hozir biz hokim yordamchisi bilan suhbat qilgan holda kengroq ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Mahallamizning asosiy faoliyati dehqonchilikka yo'naltirilgan bo'lib, joriy yilning 6 oy mobaynida 14 ta xonadon issiqxona tashkil etdi imtiyozli kredit asosida. Bugungi kunga kelib 535 ta xonadonning 502 tasida issiqxona tashkil etilgan. Deyarli 90%dan ko'p ko'rsatkich bu hozir. Albatta, davlatimiz berayotgan imtiyozlar mana 7 yil muddatga 3 yil imtiyozli davr bilan hozir issiqxona qurishga kredit berilyapti. Bu juda katta imkoniyat. Kelib qurban berishadi. Albatta, fuqarolar ilgari banklarga, tashkilotlarga kredit olish uchun yugurib yuradigan bo'lsa, hozirgi kunga kelib mahallaning o'zi hokim yordamchilari tomonidan hamma hujjatlar rasmiylashtirib, elektron tarzda fuqaro faqat shu ariza bergandan keyin bo'ldi. Boshqa hech narsa qilmaydi. Hozir xalqni o'zi ham to'g'risini aytaman, hayratlanib qolishadi. Nahotki shu darajagacha yetib keldik. Selektorda aytib o'tdingizki, Mallaboy aholisi hadiganda chet elga ishlashga ketmayapti, o'zini yerida mehnat qilish o'rganyapti dedingiz. Bu borada nima deya olasiz? Chet elga borishdan o'zi asosiy maqsad shu pul topishdi. Pul topish. Aholi hozirgi kunda o'sha pulni kerak bo'lsa, shu yerni o'zidan topishyapti. Qancha ishsiz bor edi? Shu 6 oy davomida siz faoliyatingiz davomida qanchaga kamaydi? Qancha qoldi hozir ishsiz? Faoliyatini boshlaganda xatodan o'tkazilgan jarayonida 262 nafar fuqaroni ishsiz deb ro'yxatga o'tkazdik. Hozirgi kunga kelib 204 nafar fuqaro bandligi to'liq ta'minlandi. Bular nimani hisobiga deysiz? Prezidentimiz juda ham bir ajoyib tizim yaratib berdilarda. Bizga topshiriq vazifa beribgina qolmay, balki qanday qilish yo'llarini ham o'rgatib qo'yganlar. Masalan, aholiga imtiyozli kreditlar berish hisobiga, subsidiyalar ajratilishi hisobiga, 20 sonli qaroriga asosan dehqon xo'jaligi tashkil etgan holda qo'shimcha yer maydonlari ajratish hisobiga aholida juda ham ko'p qismida bandligi ta'minlandi.
Prezidentimiz selektörlerde yani yıl yakınına kadar 16 bin hektar koşumça yerlerden ajratıp berişini aytıp otular. Bunu işte doğrusu juda quvondi. Çünkü biz mahallede yerge bugün talep juda kuşli. Oşa koşumça ajratıp berilgen yerlerden yana xuddi shuncha aholiga ajratıp berip yana daromadini oshirishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Tumanlarda 820 ming gektar maydonda takroriy ekinlar joylashtirilib, 11 million tonna mahsulot yetishtirilishi ko'zda tutilgan. Bu borada Yakkabog' va Ko'kdala tumanlari tajribasi e'tirofga loyiq. Yakkabog'dagi Natural Food korxonasidamiz. 8 gektar maydonda brokkoli ko'chati tayyorlanib, 750 gektar maydonga ekilyapti. Hozirgi kunda Qashqadaryo uchun juda yangilik bo'lgan brokkoli karamini yetishtirish yo'lga qo'yilgan. 26-chi İyuldan başlayıp birinci ko'chatlarimizni dalaga chiqarishni boshlaymiz. Bog'dorchilik agentligi tomonidan qayta sotib olinib eksport qilinadi. 1 gektar yerga 40 ming dona brokkoli karam ko'chati ketadi. O'rtacha 25-26 million xarajat bo'ladi. 1 gektardan 18-20 tonna mahsulot olinadi. Bu degani 1 gektardan daromad 80-85 millionni tashkil qiladi. Sof daromad 55-60 millionni tashkil qiladi. Olingan brokkoli mahsulotini 60-65% to'liq eksportga yo'naltiriladi, qolganlari ichki bozorda sotiladi. Hozirgi kunda O'zbekiston brokkoli karamini yetkazib berish bo'yicha ISG davlatlarida birinchi o'ringa chiqqan. Bu kabi imkoniyatlar nafaqat ichki bozorni mahsulot bilan to'yintirish, balki eksport imkoniyatlarini yanada kengaytirish uchun ham zamin yaratdi. Xususan, joriy yilning 6 oyida 821 ming tonna yoki o'tgan yilga nisbatan 102 ming tonna ko'p meva-sabzavot eksport qilindi. Eng muhimi, ajratilgan 64 ming gektar yerda jami 785 ming nafar kishi band bo'ldi. Maqsad esa bitta: yurtdoshlarimiz daromadli bo'lib, dasturxonlari sifatli mahsulotlar bilan to'la bo'lsin. Asli shu emasmi? Inson qadri va manfaatlarining amaliy ifodasi. Ha, hosildorlikni oshirish qishloq xo'jaligi yerlaridan unumli foydalangan holda oziq-ovqat xavfsizligiga erishish birlamchi vazifa. Yuqori hosildorlikka erishish uchun esa avvalo suv kerak. Xuddi shuning singari insonlarning to'laqonli hayot kechirishi uchun ham toza ichimlik suvi lozim bo'ladi. Keyingi yillarda prezident tashabbuslari asosida aholini toza, markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha salmoqli ishlar bajarildi. Keling, ayni fikrlarni raqamlar misolida ko'rib chiqamiz. 2017-2022 yillarda 6,5 million kishi ilk bor markazlashgan ichimlik suvidan bahramand bo'ldi. 4 milliondan ziyod yurtdoshlarimizning suv ta'minoti yaxshilandi. Bu ishlarga oz emas, ko'p emas, naqd 2 trillion so'm yo'naltirildi va bugun toza ichimlik suvidan bahramand bo'layotgan yurtdoshlarimizning quvonchi cheksiz. Albatta, toza suv ichganga nima yetsin, ammo bu insonlarga havas bilan qaraganlar, bizga qachon suv kelarkin deb kutib turganlar ham oz emas. Xavotirlanmang. Davlat rahbarining e'tiboridan chetda qolganingiz yo'q. Tahlillarga ko'ra, bugungi kunda mamlakatimiz aholisining markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 70% ni tashkil etmoqda. 2026 yilga borib bu ko'rsatkichni 87% ga yetkazish hamda 155 ta tuman markazlarida oqova suv tizimini yangilash maqsadi belgilangan. Buning uchun katta-katta mablag'lar ajratilib, istiqbolli loyihalar ishlab chiqilgan. 22 iyul kuni prezident Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo, Namangan va Toshkent viloyatlarida ichimlik suvi ta'minotini yaxshilashga qaratilgan loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Ma'lum qilinishicha, bu loyihalar Surxondaryoning Muzrabot tumani, Namanganning 4 ta tumani, Toshkent viloyatining 7 ta shahar va tumanida amalga oshiriladi. Natijada yana 590 ming nafar aholi ilk bora ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Taqdimot chog'ida ana shu loyihalar prezident nazorati ostida yana bir bor ko'rib chiqilib, ularni amalga oshirish bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Strategiyada qabul qilgan masalalarimiz 87-90% ga yetkazish ichimlik suvi bo'yicha chora tadbirlarni ko'ryapmiz. Katta pul beryapmiz. Juda katta loyihaga tayyorgarlik qilyapmiz. Agar vaqtida qilsak, odamlarga to'g'ri yetkazsak, mahalla raislari, mana mahalla komandasi desak bo'ladi, hozir komanda bor, ular ham o'zini dunyo qarashini o'zgartirsa, 89 ta mahalla va 590 ming nafar aholi ichimlik suvi oladi va oqova suv xizmati bilan ta'minlanadi. Eng katta masala uylarda issiq sovuq suv kanalizatsiyasi joy-joyida bo'lish kerak. Mahalla raislari bilish kerakki, qanday katta masalani biz hal qilmoqchimiz. Iqlim o'zgarishi o'zini bu yil juda katta ta'sirini ko'rsatdi hammamizga. Shuning uchun odamlarning sharoitini yaxshilash bo'yicha, bu qurilishlarni tezlashtirish bo'yicha nima qilishimiz kerak? Ham suv
yetkizib berish ham oqova suvlarni ham ta'mir talabligin shuni qanday qilib qilsak bo'ladi degan savol meni qiynaydi. Kutib turish kerak emas. Imkoniyatlardan foydalanib bir kun bo'lsa ham ertaroq ichimlik suvini natijasini ko'rsa odamlar rozi bo'ladi. Uyigacha ichimlik suvini yetkizib borish chora-tadbirlari ko'ryapmiz biz. Odamlar shuni sezish kerak. Ana shunga juda katta e'tibor berish kerak. Ekspertlarning xulosalariga ko'ra, ichimlik suvi ta'minotini yaxshilashga yo'naltirilgan 1 dollar ertaga kamida 5 yoki 6 barobarga ko'payadi. Ya'ni o'rtacha 6.8 dollar foyda olib keladi. Demak, sarflanayotgan mablag'lar ham ijtimoiy jihatdan ham iqtisodiy jihatdan naf keltiradi. Hozirgi reportajimiz ham ana shunday mega loyiha haqida. Raqamlarga e'tibor qilsak, joriy yilda respublika bo'yicha toza ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi hozirgi kunda 70%, bu yil so'ngiga borib 74% dan oshadi. Agar dunyo miqyosida ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, qariyb 8 milliard aholining 74% ichimlik suviga ega ekan. 2 milliard aholi dunyo miqyosida umuman ifloslangan suvdan iste'mol qilishga majbur ekan. Men ko'p e'tibor berganman, ko'pchiligimiz ko'rganmiz. Prezidentimiz qaysi hududga borsa, qaysi viloyatga borsa, aynan ko'tariladigan masalalar qatorida aholining toza ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi bo'ladi. Toza ichimlik suvi nafaqat aholining birlamchi ehtiyoji sifatida qayd etiladi, balki ko'pgina kasalliklar sanitariya holatini yaxshilash bo'yicha ham katta o'rin tutuvchi omil sifatida qaraydi va davlat byudjetidan yoki bo'lmasa xorijiy investitsiyani jalb qilgan holda toza ichimlik suvi bilan ta'minlab beruvchi inshootlarni qurish, quvurlarni tortish bo'yicha mutasaddilarga ko'p bora topshiriqlar berganiga guvoh bo'lganmiz. Bugun ko'rib guvohi bo'layapmiz. Toshkent viloyatida deysizmi, Buxoroda deysizmi yoki Surxondaryoda ichimlik suvi bilan ta'minlash masalasiga prezident darajasida e'tibor bo'layapti. Bu albatta ijtimoiy yo'naltirilgan loyiha, aholining kundalik ehtiyojlarini ta'minlovchi loyihalar desak, biz aynı haqiqatni aytgan bo'lamiz. Ana shunday yirik loyihalardan biri Qodiriya suv tozalash inshootidir. U Qibray tumani Mustaqillik mahallasida 7,5 gektar maydonda bunyod etilgan. Obyekt foydalanishga to'liq topshirilgandan keyin viloyat aholisini ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi 60% dan 92% gacha oshadi. Qibray, Toshkent va Zangiota tumanlarining 58 ta mahallasidagi 300 ming aholini ichimlik suvi ta'minoti yaxshilanadi. Uchun Qibray Toshkent Zangiota yo'nalishidagi magistral suv quvurini tortish ishlari jadallik bilan olib borilyapti. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan qarorlariga asosan Toshkent viloyatida eng katta suv inshooti qurildi. Mana bugungi kunda hammasi yakunlandi. Yangi tizim, yangi inshootning yangi jarayoni mana ishga tushdi. Bugungi kunda 3 bosqichdan iborat ichimlik suv tozalash jarayoni joriy qilindi. Biz ichimlik suvini tindiramiz, zararsizlantiramiz va o'sha aholiga toza sifatli ichimlik suvini beramiz. Barcha standartlarga amal qilinadi bu jarayon. Albatta, bu davlat tomonidan qo'yilgan standartlarning barchasiga javob beradigan sifatli ichimlik suvi hisoblanadi. Kartamizda ko'rsak bo'ladi. Demak, shu Qodiriya suv inshootida mana joylashgan bo'lsak, bugungi kunda ushbu Qodiriya suv inshooti quvvati sutkasiga 100 ming metr kub ichimlik suvini tayyorlab beradi. Avval bu inshoot kichkina nasos stansiyasi hisoblanardi. Uni quvvati 30 ming 37 ming metr kub edi. Uzilishlar bilan ichimlik suvini ta'minlardi. Hozirgi kunda buni quvvatini 100 ming metr kubga yetkizdik. Ichimlik suvini 1000 mm hajmdagi vodovodlar katta magistral suv quvurlari orqali Qibray tumani, Toshkent tumani va Zangiota tumanini V3 inshootimiz bor. Shu V3 inshootigacha mana 58 km tarmog'imiz hozirgi kunda qurilyapti. Shu 58 km tarmoqdan bugungi kunda 28 km uje qurilib bitirildi. Qurilish jarayoni davom etyapti. Magistral tarmoqlarini va ulardagi suv taqsimlash inshootlarini muhtaram prezidentimiz shu yil yakunigacha bitirish vazifasini berdilar. Biz tarmoq jadvallarini tuzdik. Suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati tomonidan bu qurilish jarayoni nazoratda turibdi.
Ushbu loyiha qurilishi mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan 2019-yilning mart oyida boshlangan. Inshoot qurilishiga Osiyo taraqqiyot banki kredit mablag'i ajratgan. Hozir birinchi fazamiz 143 million dollarni tashkil topadi. İkinci fazamız 124 milyon dolarını tashkil topadı. Üçüncü fazamız oqovasi 185 milyon dolar. Yani umumi miqdorda uchala faza Toshkent viloyatining o'ziga. Bu 452 milyon AQSh dollarini mablag'idan iborat. Bu juda katta mablag'. Bu loyihalar hammasi Osiyo taraqqiyot bankining kreditlari evaziga amalga oshirilyapti. Investitsiyasi hisobiga qurilishlarni, rekonstruksiya ishlarini amalga oshirgandan keyin bu kreditlarni biz qaytarishimiz kerak. Ko'rsatilgan xizmatlarni hisob-kitob bo'lish kerak. Shuning uchun har bitta mana birinchi, ikkinchi bosqichimizda, uchinchi bosqichimizda hammasida aholiga ichimlik suvini hisob-kitob qilish uchun suv o'lchagichlarni o'rnatish belgilangan. Necha ming aholi bo'lsa, shu aholini albatta shu hisoblagichlarni o'rnatishimiz vazifasi bor bo'ldi. 73 ga chiqqanimizda kelib ko'rib, suvni xosim kelyapti. Biz suvni ko'chadan tashib ketardik. Mashinada o'zi toza suv shunda boradi bizga. Bu ishlarni o'zi bo'lgan emas. Bu suvni o'sha yerga yetkazib borishi o'zi katta masala. Quvurlar qancha ketyapti? Xalqdan bir sapul ishlatilayotgan prezidentimiz mana shuncha inshootlarni qurdirib, xalqimizga toza suv borsin deb shunga astoydil mehnat qilyaptilar. Shuni ham so'rab surishtirib turyaptilar. Xalqini o'ylayaptilar. Xalqimga toza suv borsin, toza ichimlik suv ichsin. Qatta turishdan qatti nazar chetdami, shaharning o'rtasidami? Bir xil suv bo'lsin, bir xil hayot bo'lsin deb jon kuydiryaptilar. Mana natijasi. Bu İnşaatı ben özüm şundaydı bir tasvirliyemem ki bu mucizevi bir inşaat buldu ki bana yıllar doğumunda Toshkent tumanını azali arzusu yakın kullar rüyabı çıkartıyan bir katta layıkhanı amalga aşırıyatkenden guahı bulduğumuz. Bugün günde 200 kilometreye yakın mahallenin iç köşelerde kuruluşçular hareketi attı ki o yerlere ahvalı çıkıp şu kuruluşçularla birge işlevat, su havaravatı, çaydan havaravatı. Xursandchilikni chekiyor. Nega? Shularni ish jarayonida bo'layotgan ishlar nazoratda odamlarimiz, mahalladoshlarimiz, xalqimiz o'zi uchun bo'layotgan, ertangi kuni uchun bo'layotgan, farzand, navara, avaralar uchun bo'layotgan bu katta xayrli ishda hech kim chetda qolayotgan yo'q. Tumanimiz aholisi nomidan muhtaram prezidentimizga mingdan ming rahmat deyman, chunki bu xalq dardini eshitib, inson qadri uchun bo'layotgan bu amaliy ish deb o'zim o'ylayman. Mazkur loyiha orqali hududda suvdan oqilona foydalanish, uning sifati va xavfsizligini ta'minlash, shuningdek suv iste'molchilarini hisobga olishning innovatsion tizimlari joriy etilgan. Tabiiyki, suvning tezkor tahlillarini aniqlab, sifatni nazorat qilish zarur. Shu maqsadda inshoot tezkor laboratoriya zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan. Laboratoriyada suvni qabul qilishdan tortib, aholiga uzatilguncha bo'lgan barcha jarayonlar nazorat qilinadi. Bu yerda alyuminiy sulfatni tarkibi aniqlanib, suvning loyqalik miqdoriga qarab, ob-hayot zararsizlantiriladi. Barcha tahlillar natijasi ichimlik suv talablariga muvofiq amalga oshiriladi. Mana oldingi loyihalarimizda inshootlarni rekonstruksiya qilardik va magistral ko'chadagi tarmoqlarni tortardik. Muhtaram prezidentimiz talab qo'ydilarki, yo'q, bunaqa bo'lmaydi. Endi har bitta xonadongacha yetkazib berasizlar dedilar. Biz endi o'sha magistral tarmoqdan o'sha xonadonga ulanadigan o'sha quvurni tortib nuqtasigacha, uy darvozasining tagigacha qudug'ini qo'yib, qudug'ining ichiga suv o'lchagichni o'rnatib, suv ta'minoti korxonasi xodimlari tomonidan tamg'alanib, shartnoma qilib, iste'molchimizga, aholimizga qulaylik yaratasizlar deb vazifa berdilar. Mana hozir bu loyihalar birinchi fazamiz, ikkinchi, uchinchi fazamizda hammasida shunaqa majburiyat qo'yilgan bizga. Albatta, bu hamma qurilish jarayonida aholiga o'sha qulaylik yaratishga qaratilgan. Afsuski, shu vaqtgacha bu hududlardagi aholi yillar davomida sanitariya holati talab darajasiga javob bermaydigan suvdan foydalanishga majbur bo'lgan. Endi ularning barchasi yomon tush kabi o'tib ketdi. Qibray tumanining mahallalariga toza ichimlik suvi kirib bordi. Mana, uzoq yillar davomida suv muammosi qiynab kelgan fuqarolarning hovlisida bugun toza ichimlik suvi bor. Prezidentimizga rahmat, mana hozir yangi inshootni qurdilar. Suv mahallamizga yetib kelgandan keyin odamlarning kayfiyati juda o'zgardi. Har tarafga prezidentimizga mingdan ming rahmat deb har bir insonimiz, har bir fuqaromiz yetadi. Toshkent va Zangiota tumanlarida esa ishlar jadallik bilan olib borilyapti. Magistral quvurlar tortilyapti. Tez orada mazkur hududda ham ichimlik suvi yetib boradi. Xalqimiz 20 yildan beri toza suvni niyat qiladi. Inson qadrini mashhurdan ko'rsagan bo'ladi.
Şahsen prezidentimiz özü tepesinde durup, halkı oylayıp, şuna obyekte kuruyordu ki bize ki. Bunca mündemi rahmet etmişimiz gerek. Bana görgen adam havasın gelip, taze su vardı. Kesel bu miydi? Bana kısa bularken o. Bu Qodiriyye suv tozalash inshootining ikkinchi fazasida nima ishlar qilinadi? İkinci fazada qanaqa loyihalar ko'zda tutilgan? İçimlik su ta'minoti tizimi respublikamizda o'sha 60-chi, 70-chi, 80-chi yillarda qurilgan, eskirib ketgan inshootlar, eskirib ketgan tizimlar. Shuning uchun mana shu harakatlar strategiyasida ham muhtaram prezidentimiz vazifa qo'yganlar. İçimlik su ta'minlanganlik darajasini 87% ga yetkazish. Bu ko'rsatkichga yetishimiz uchun albatta biz bosqichma-bosqich qurilish ishlarini, rekonstruksiyalarini amalga oshirishimiz kerak. Faza 2 bu asosiy Yangiyo'l va Chinoz tumanlarini ichimlik suv bilan ta'minlash. Bu bir inshootimizdan magistral tarmoq orqali Chinoz shahrigacha katta quvur orqali ichimlik suv yetkaziladi. 62 kilometr tarmoq quriladi. Bugungi kunda 62 kilometr magistral tarmoqdan 17 kilometri qurildi. Loyiha amalga oshirilish boshlandi. Bu ikinci bosqichimizni o'zi texnik iqtisodiy hujjatlariga asosan muddati 26 yilga belgilangan, lekin muhtaram prezidentimiz buni ham tezlashtirish vazifasini berdilar. Hozir tarmoq jadvallari o'zgartirilib ushbu qurilish jarayonini ham kuchaytirdik hozir. Endi 3-chi fazamizda Toshkent viloyatining 7 ta katta shahrida hamda Chinoz tumanida oqova suv tizimlarini rekonstruksiya qilish va yangi tarmoqlar, yangi inshootlarni qurish belgilangan. Kanalizatsiya tizimlari bugungi kunda o'zini xizmat ko'rsatish muddatini o'tib bo'lgan. 70-chi, 60-chi, 50-chi yilda qurilgan kanalizatsiya tizimlari ham bor ayrim joylarda. Prezidentimiz sanitar ahvolni, sanitar holatni yaxshilashga katta ahamiyat berdilar. Ushbu fazamizda biz Toshkent viloyatining katta 7 ta shahrida oqova kanalizatsiya suvlarini tozalash inshootlarini to'liq rekonstruksiya qilish, yangi oqova nasos stansiyalarini qurish, 351 kilometr oqova suv tarmoqlarini tortish vazifasi belgilangan. Hozirgi kunda bu loyihamiz ham tasdiqdan o'tdi va ushbu loyiha bo'yicha ham tender savdolari o'tkazilyapti. O'sha tenderlar bitgandan keyin quruvchilar qurilish jarayonini boshlaydi. Joriy yil yakuniga qadar mamlakatimizda 1.6 million aholini ilk bor ichimlik suv bilan ta'minlash, 3.4 million aholining ichimlik suv ta'minotini yaxshilash va ta'minlanganlik darajasini 74.2% ga, oqova suv xizmatini 18% ga yetkazish kutilmoqda. Xalqaro moliya institutlari va xorijiy hukumatlar moliya tashkilotlari ishtirokidagi 310.5 million dollarlik 3 ta loyiha ishga tushiriladi. Muxtasar aytganda, inson qadri oliy maqsad deb qaralgan yurtda odamlar bugunidan rozi bo'lib yashashi uchun barcha sharoitlar yaratilyapti. Binobarin, suv kirib borgan xonadonlar foizga to'ladi. Tozalik va poklik, obodlik qaror topadi. Hozir e'tibor qaratmoqchi bo'lganimiz ham odamlarning manfaati o'ylangan loyiha. Toshkent yer usti halqa metrosi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, bir kunda o'rtacha 40 ming, bir yilda 14 millionga yaqin yo'lovchiga xizmat qilyapti metro sozlikdagi bu loyiha. Ha, millionlab yo'lovchilar Sergelidan yoki Qo'yliqdan shahar markazigacha yetib olish uchun metroni tanlayotgani ham fakt. Gapning indallosi o'ziga xos loyiha xalqning ishonchini qozondi. Aytilgan vaqt, belgilangan soatda manzilga yetib borish uchun metrodan yaxshi yana nima bor? Xuddi shunday savol bilan hamkasbimiz yo'lovchilarga yuzlandi. Ularning fikrlari bilan qiziqdi. Yo'l yurish yaxshi. Ayniqsa o'zing barpo etgan o'z yo'lingdan yurish. Yangi metro liniyalari taraqqiyot yo'limizdir. Va O'zbekiston o'zi tanlagan ana shu yo'ldan dadil ildamlab borayotganini ko'rsatib turibdi. Bu tizim xuddi navqironlik shiddati ko'pirib turgan qon tomirlaridek butun poytaxtni qamrab olmoqda. Har kuni 450-500 ming yurtdoshimizga xizmat ko'rsatadi. Va yo'lovchilar o'z manzillariga oshiqar ekan beixtiyor yangi O'zbekistonning megapolisga aylanib borayotgan poytaxtning yangilangan manzaralari ularga hamrohlik qiladi.
Toshkent yer usti metro halqa yo'li Yashnobod, Mirobod, Sergeli va Yangi hayot tumanlarini bir-bir bilan bog'laydi. Poytaxtda yashasa-da shu paytgacha poytaxtliklarga xos tarzda transport xizmatidan foydalana olmagan mazkur hududlar aholisi bunday xalqchil loyihani uzoq kutganlarini ta'kidlashdi. Ayniqsa sergeliliklar. Sergelida shunday yangiliklar bo'lishini aqlimni tanigandan buyon kutamanda. Qarangki, kecha yo'q edi, bugun tursangiz metro o'tib ketayotgandek bo'ldi-da. Ko'rdingizmi? 2 yil bu unaqa katta muddat emas. Shu 2 yil ichida aylanma metroni bo'lishi shaharni bu chetidan u chetiga bog'lanish bo'ldi. Undan tashqari shaharni aylanma transport infratuzilmasini shakllanishi deyiladi buni. Biz aylanib olib bu yoqda xonavotdan aylanib Qo'yluvdan boradigan yo'lni to'ppa-to'g'ri tez orada borishga erisha oldik. Bu 12 mingta mashinada nechta odam o'tadi bu yerda? Demak, 12 mingtaga yana 5 ko'paytirsangiz 60 ming insonni uzog'ini yaqin qilyapti. Sergeli tumanini Nog'oyqo'rg'on mahallasi. Bu mahalla shaharning o'rtasida. Yakkasaroyni tugashi bilan bizni mahalla boshlanardi. Kanalizatsiya yo'q edi. Davlat dasturiga kiritish juda qiyin bo'lgan. Mana prezidentimizning tashabbuslari bilan necha yildan beri orzu qilib yuradigan kanalizatsiya bu yil boshlandi. Obod mahalla dasturiga kirdi. A bu yangilik emasmi? Ana shunday yangiliklarda yashash biz uchun zavqli. Mana shularni qurilishlari prezidentimizning tashabbuslari bilan bo'lyapti. Butun islohotlar nimani olsangiz, insonning qadr-qimmatini yuksalishiga olib kelyapti. Biz o'zimizni qadrimizni bildik. Mana bunga xursand bo'lamiz. Yer usti metrosini qurish, sifatli, xavfsiz va qulay jamoat transporti harakatini yo'lga qo'yish bu katta mashaqqat, ko'plab mablag' va kuchli irodani talab etadi. Ana shunday yirik loyihaga hech ikkilanmay, katta azmu shijoat bilan kirishildi. Oldingi vaqtida bizlar shaharlardan taksi yurishib Sergeliga desak, Sergeli bir chekkada bormaymiz deganlar ham bo'lgan. Hozirgi paytda bu yer obod bo'lib, tushimizda ham ko'rmagan narsalar vujudga kelib, shu 4 yil, 5 yil ichida prezidentimiz tomonidan juda ham katta ishlar qilindi Sergeli tumanida. Uy joylar qurildi, kam ta'minlanganlarga edi. Bu uy joylar hozirgi paytda bitta tumanga aylandi, Yangi hayot tumani vujudga keldi. Shaharlardan kelib yashashyapti, kanalizatsiya o'tkazilyapti. 40 yil, 50 yil ichida bu narsa qilinmagan. Men aytmoqchimanki, kanalizatsiya, vodoprovodlar asfaltla qilinyapti. Haqiqat bu. Yuraydan aytaman men, umridan baraka topsinlar. Rahmat prezidentimizga. Xalq faqat duoda. Metro keldi bitti. Yo'l qursan deilganda, eng savobi tegi yetasan deilganda, men o'ylaymanki, buni qilgan o'sha yurtboshimizga mingdan ming rahmat. Xudo xolasa butun fuqarolarni savobiga qoldilar, duosini o'tdilar. 3-4 yilda shuncha yangiliklar bo'ldi. Menimcha shu tizimda oborsa yurtboshimizga O'zbekistonimizni ravnaqi bundan ham baland bo'ladi. Men ishonaman bunga. Har bir bosqich loyiha doirasida udalangan katta kichik natijalarning bari davlatimiz rahbarining doimiy e'tibori nazoratida. 354 million dollarlik loyiha qariyb 26 km masofadagi yangi metro liniyasi yiliga 35 million 102 ming nafar yo'lovchini o'z manziliga yetkazish imkoniga ega. Mega loyihalardan biri bu metropolitenning qurilishi 3 yo'nalish bo'yicha, bu Yunusobod yo'nalishi bo'yicha, Sergeli yo'nalishi va xalqqa yo'li amalga oshirilayotgan qurilishlar. Yunusobod yo'nalishi bo'yicha bu ikkita bekatdan iborat metro qurilishi bitkazib ishga tushirildi. Sergeli yo'nalishi bo'yicha yer usti metrosi qurildi. Bunda 5 bekatdan iborat bo'ldi. Bunda Toshkent shahri aholiga juda katta bir imkoniyatlar va qulayliklar yaratildi. Undan tashqari xalq yo'lining yer usti yo'nalishi bo'yicha 7 bekatdan iborat metro qurildi. Bu birinchi bosqich edi. Bunda ham eng kerakli nuqtalardan biri Toshkent shahrida gavjum bo'lgan nuqtalar Qo'yliq bozor bilan shahar markazini bog'lovchi yo'nalish qurildi. Bu 3 yo'nalishning qurilishi natijasida oldingi, ya'ni 2016 yilda tashkilotgan yo'lovchilar oqimi bilan bugungi kundagi yo'lovchilar oqimi 2,5 barobarini tashkil etyapti. Bu degani oldin 200 ming yo'lovchi bir kunda metropolitenimiz tashigan bo'lsa, hozirgi kunda bu ko'rsatkich 460-480 ming yo'lovchini tashkil etmoqda. Undan tashqari bugungi kunda davlatimiz rahbarining topshiriqlariga asosan ushbu xalqqa yer usti metrosini yo'nalishini mantiqiy yakunini qilish uchun Sergeli yo'nalish bilan birga ulash topshirig'i berilgan edi. Bunda bizda qo'shimcha yana 7 bekat qurilishi rejalashtirilgan. 5 bekatda bu yilning oxirigacha qurilishi
rejalashtirilgan. Qolgan yana 2 ta bekati bu 23 yil mart oyida bitirishi rejalashtirilgan. Bunda bizda 2 ta yo'nalish birlashtiriladi. Aylanma xalqqa metro yo'nalishi paydo bo'ladi. Bunda aholimizga, yo'lovchilarimizga juda katta bir qulaylik yaratiladi. Do'stlik qo'yliq yo'nalishida 11,5 km masofani qamrab olgan 7 ta bekat ishlab turibdi. Oraliq masofani bosib o'tishga 19 daqiqa yetarli va har kuni o'rtacha 50 mingga yaqin mijozlar mazkur yo'nalishda harakatlanadilar. Transport xizmati, uning sifati va qulayliklari xuddi Sergeli yangi hayotiklar singari poytaxtning Yashnobod, Mirobod tumanlari aholisini ham mamnun. Bugunidan rozi etgani rost. Qo'yliq bekatidan chiqdik, mana qarang, mana qancha maskanlar, uylar qurilib beryapti. Har bitta narsa bu xalqimiz uchun. Oxirgi 5-6 yilda juda ham katta o'zgarish bo'ldi. Prezidentimizga katta rahmat deyman. Bir hafta ko'chaga chiqmasdan, ya'ni shaharga borib qolsak, katta o'zgarish, bitta katta yo'l bino qurilgan yoki qanaqadir bir o'zgarish bo'lgan. Bu ham quvontiradiki. Biz Farg'ona yo'ldagini anchadan beri o'tgan yo'q. Mana oxirgi bir hafta oldin o'tdim, ko'rib taniganim yo'q. Men aytdim, qatga kelib qoldim. Yo'llar chiroyli, qurilgan, hamma sharoitlar bor. Bu yana ham quvontirdi. Men o'zim o'sha yerda ishlaganman, ko'rib tanimadim, ishxonani qidirib topa olmadim. Bundan qana rozimadim. Menimcha har bitta O'zbekiston fuqarosi mamnunligini rahmatlar aytsa kerak. Ayni vaqtda Toshkent yerusti metro halqa yo'lining ikkinchi bosqich qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Bunyodkorlik ishlari Qo'yliq yo'nalishining 11-12 bekatlarigacha yetib kelgan. Yuzlab qudratli texnikalar va 2 mingga yaqin quruvchi muhandislar uzoq kutilgan loyihani o'z vaqtida sifatli bajarish uchun mehnat qilyaptilar. Hozirgi kunda M39B Toshkent xalq avtomobil yo'lini kesadigan qismida monolit usulida 3ta 8-inchi, 9-inchi, 10-inchi bekatlarda 80% ga yaqin ishlarimiz amalga oshirildi. Biz turgan joyimiz o'sha 7-inchi bekat Qo'yliq bozoridan 8, 9-inchi va 10-inchi bekatlar hisoblanib, 9-inchi, 10-inchi bekatlar oralig'ida ko'rib turganingizdek estakada qismimiz yakunlangan. Hozirgi kunda o'sha temir yo'l izlari yotqizish ishlari amalga oshirilmoqda. O'sha yerusti halqa metrosini xavfsizligini ta'minlash, qolaversa shu estakada ustki qismidan qor yomg'ir suvlarini qochirish, izolyatsion materiallarni qo'llash bo'yicha xorijiy mutaxassislar bilan birgalikda yangicha izolyatsion materiallarni ishlatmoqdamiz. Bekatlarimizda platformalarni, ustki qismlarini, tom qismlarini yopishda qora metal konstruksiyalarni ruhlash, ya'ni uzoq yillar xizmat ko'rsatishini ta'minlaydigan materiallardan ishlatmoqdamiz. Toshkent yer usti metrosi elning uzog'ini yaqin qilish, manzillarni manzillarga tutashtirish uchun boshlangan eng savobli ish. Darhaqiqat murod bag'ish loyiha. Bu xayrli amal sabab tillarga ko'chgan minnatdorlik, rozilik duolari ham ijobatdir. Albatta, mana shunday katta masshtabdagi chuqur insonparvarlik g'oyalari bilan sug'orilgan ishlar tufayli mamlakatimizning jahon arenalaridagi nufuzi ortib, global reytinglardagi ko'rsatkichlari o'sib, eng muhimi, xalqimizning turmush darajasi yuksalib bormoqda. Marra katta olingan, 2026 yilgacha qilinishi lozim bo'lgan ishlar rejasi ishlab chiqilgan, 2030 yilgacha erishishimiz lozim bo'lgan marralar aniq tiniq belgilab olingan. Bugun erishilayotgan muvaffaqiyatlar esa ana shu maqsadlar yo'lidagi ulkan va zalvorli qadamlar hisoblanadi. Tahlilnoma dasturining 24 iyul sonida e'tiboringizga taqdim etmoqchi bo'lganlarimiz shular edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling.